Rahmat. Negadir bugun juda ham yaxshi kunga o'xshaydi. Hammada shunaqamikin? Yo faqat mendami? Akam yo'qligi uchun sizga shunaqa tuyulyapti. Nega unaqa deysiz, assalom? Temur yo'qligiga sal xafaman. Barbar tola to'kis bo'lib, ovqatlanishga nima yetsin? To'g'rimi, jonim? Ha. Tez orada keladi o'sha takasalting akang. Noningdan ber. O'shanda tola to'kis bo'lib o'tiramiz. Narkomanlar oilasi bo'lib. Chin ursin. Ishtaham bo'g'iladi. O'sha kuydirgini qilgan ishlarni eslasam. Unaqa deming, jonim. Bir kun uni ham eskirib qoladi. Qani ovqatlaning. Nima, men pishirgan ovqat sizga yoqmadimi? Juda ham yoqdi. Rahmat. Oling yegoni. Yevonman, yaxshi bo'pti ovqatingiz. Rostami? Kim ekan? MCS'dan. MCS degin. Shirin bo'pti ovqatingiz. Rostami? Yoqdimi? Ha. Oling. Chaqirtirganmi deysiz, Timur aka? Chaqirtirdim, ha. Yaqin atrofda sigaret sotadimi? Sizga chekish mumkin emas. Obbo. Endi sizlardan so'rab chekishim kerakmi? Bo'pti. U yaqin atrofda hech bo'lmasa apteka bordir. O'zimizning klinikamiz ichida apteka bor. Biror narsa kerak bo'lsa, olib kelib beraman. Yo'q. Menga kerak narsa, menimcha sizlarning aptekalarda bo'lmasa kerak. Bo'pti. Men uxlamoqchi edim. Chiroqni o'chirib ketarsiz? Xo'p, mayli, yaxshi dam oling. Biror nima kerak bo'lsa chaqirtirasiz. Chaqirtiraman. Alo. Salom Shabnam. Uzr, bezovta qilmadimmi? Yo'q, hammasi
joyda. Tinchlikmi? Yo, tinch. Boya naushniging mashinamda qolib ketgan ekan. Aa, yo'q e. A men ko'chada tushirib qo'yibman deb o'ylabman. A, yo, mashinamda. Boya oyim mashinada ko'p savol berib, boshini ortib-ortdilami? Yo, hammasi joyida. O, hozir qayerdasan? Men naushningni berib yorardim. Voy, yo'q. Kech bo'lganda ovora bo'lmang, ertaga o'zim olaman. O'qishdan olaman faqat, xo'pmi? Uzr. Mayli, xo'p. Uzr, haliki. Bo'pti, ishlarim qilishim kerak. Ertagacha. Mayli, ertagacha. Ko'chani boshidagi aptekaga. O'tiring. Ha, o'z bayansa tomondaman. Bitta klientim bor, aptekaga tashiyman. Bo'ldi. Sizlar qayerda turibsizlar? Bo'ldi, hozir boraman. Xo'p. Iye. Bizgina qayilvonmiz. Bu yoqqa ketishimiz kerak-ku. Ne bu yerda qasib tashagan? Mana g'az kesib chiqamiz hozir. Ha, o'tira olmanglarga mana joyga yetib tashiyman. Tushunmadim. Nima bo'ldi, stavdami? Bittalab chiqamiz-da, aka. Signal chalvor. Kim böyle bu le? Yüldü yüz optik aka bula. Nima qilamiz? Mujiki o'tib ketinglu. Voy. Mag'aralaring. O'tib ketinglu. Nima bu turish? Düşündüm. Alo. O'lib qolmadim ish qilib. Yaxshi. Barakalla. Zilol. Bo'p qoldingmi, jonim? Hozir jonim.
Yana biraz kuting. Sog'indim u. Alo? Ha? Qanaqasiga? Hozir, hozir boraman. Assalomu alaykum. Hozir bosh vrachni chaqiraman. Unda xo'sh. Demak, chap oyoqda sinish. Boshidan qattiq zarba yegani uchun hushsiz yotadi, shundaymi? Hozir gapira olmaydi. Ha, hozircha shunday. Menimcha sal o'ziga kelganiga gaplashganingiz ma'qul. Albatta shunaqa qilaman. Toba. Shaharda bundan boshqa bola qurib ketganmi? Faqat shu bolaning muammosini eshitaman xolos. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Ahvol yaxshi bo'ldimi? O'ziga keldimi? Nafar Rashidov, hozircha xushsiz. Boshidan jarohat olgan. Shu uchun gapira olmaydi. Qanaqa doktorsanlar? Nariga banisadan qochib ketdi u. Senda bo'lsa hali ham gapira olmaydi deysan. Kim qilgan bo'lsa ham ichagini sug'urib olaman. Meni o'g'lim urganini qo'llarini sindirib qo'yaman. O'zingiz bosib oling, Nafal Rashidov. Nega endi ularni qo'lini sindirar ekansiz? Axir, qonuniy chora ko'rish kerak emasmi? Qanaqa qonun? Qachon ko'rgansan qonun ishlaganini? Sen o'zi kimsan? Menga aql o'rgatasan? Man, Dilafroz O'rinbayevman. Jinoyat qidiruv bo'limidanman. Balki bekorga urushmagandir. Bekorga to'yi qoldirilmagandir. Bekorga uning ustidan bizning bo'limimizga ariza yozishmagandir. Bekorga avval narkologiyaga, keyin travmatologiyaga kelib qolmagandir o'g'lingiz. Nima demoqchisiz? Balki ayib o'g'lingizdadir. Meni o'g'limga osilgandan ko'ra sen o'zingni ishini qil.
isbot topib, keyin gapir. Tushunarlimi? To'g'ri aytasiz. Men ham shuni harakat etaman. Hozircha o'g'lingizni ayblashga haqqim yo'q. Lekin gumon qilishga haqqim bor. Qo'lingdan kelganini qil. Bolamni kim urgan bo'lsa, tezroq topib ber menga, tushunarlimi? Bularmiki shu qaraylachi? Meni nazarimda to'g'ri kelsa kerak. Ha, chiroyli ekan. Ko'ringlar. Mana buni ham ko'r. To'g'ri kelar. Ha, bo'ladi. Ha, juda ham chiroyli ekan. Darsga kiramizmi? Hali 10 minut bor. O'r, ana Sheram keldi. Ko'rmadimmi? Urama yoloq bo'lib qolgan. Qizlar sizlar gaplashib turinglar men hozir. Xo'p, mayli. Ha, o'shanisi menga yoqdi. Gapirma. Salom, qalaysiz? Yaxshi, rahmat, o'zingizchi? Haligi quloqchin mana nashnik. Rahmat haqida ekan. Hamma yig'ilishda gaplashib olishadi. Rahmat, sal kamlik qiladimi deyman-da. Balki qahva ichamiz. Qahva? Qara turishini. Loh. Ne unaqa deysan? Prosta gaplashsa ham bo'lmaydimi? Nima? Hamma qiz sen bilan gaplash kerakmi? Kompot. Hazillashyapti. Nima deyotgandim? Nima qilamiz endi? Rahmat to'rniga bir kofe ichsa, juda ham zo'r bo'lardi. Boshim osmonga yetgan bo'lardi. Mayli. Unda kerak emas. O'zingizda qola qolsin shu narsa. Shoshmang, shoshmang. Mana. Mayli, biz bora qolaylik endi. Buncha darsdan boshlanib qoladi. Mayli, bizdek odam bilan birov qahva icharmidi? Biz ham odammizmi? To'g'rimi? Mayli. Faqat bir marta. Minnatdorchilik uchun. Yur, faqat darsdan keyin, xo'p? Kech qoldik. Bo'ldi. Xo'p. O'qituvchi urush bermasin. Shabnam, ketdik. Bo'pti. Mayli, xo'p. Ehtiyot bo'ling. Azot. Qalaysan? Xo'sh. Chachimsan. Nima gaplar? Tinchmi? Ha, men darsga ketdim. Tinchlimi? Qo'yur, u seni ko'ra olmayapti. Ahamiyat berma. Bola paqirsa ko'ra olmaydi, ko'tara olmaydi. Oldi shunaqa bo'larmidi? Men bo'lsa bunaqa deb o'ylamagandim. Mana qahvani ham ichib bo'ldik. Endi o'rtoqlaringiz oldiga borsangiz ham bo'lardi. Meni hozir do'konam keladi. Kosmetika do'koniga kirmoqchi edik. O'zimga birorta narsa olmoqchi edim, kerak edi. Hali ichib bo'lmadik-ku. Meni tugadi. Menda hali yana yarmi turibdi-ku. Demak, hali vaqtim bor, to'g'rimi? To'g'ri kuya. Lekin men bilan bu yerda aylanib yurgandan ko'ra do'stlaringiz oldiga borganingiz yaxshiroqmidi? Shundoq ham oxirgi payt men ularga yoqmayapman. Sen birovlarga yoqishing shart emas, to'g'rimi? To'g'ri. Hozir telefonim. Alo? Shahlo, yaxshimisan? Ha, men bo'ya kelgandim. A? Aylanib yuribman shu yerda.
Seni kutup durum ben. Yok. Kelami sen mi? Yok. Bu masam mayla uzun karya kalamam. Dinçli mi? Şahla geliş gerekti. İş çıkıp kaptı. Ana. Demek ben de yine özgün vakti var. Bir gelin işe yeter. Doğru mu? Ben sana özüm yordam veririm. Bu ne kadar arsalarını cüzeyim yakışı çoğun ama. Aynı kısa kızla gidime doğru gelişine. Ben nasıl uğraş gelin. Yürü. Gittik. Nima qilishim kerak edi, oyi? Ha, men bunaqa tez bo'lishini xayolimga ham keltirmaganman, bolam. A men hech narsaga ulgurmayman-ku. Nimaga bunaqa tezlashtirding? Ish qilib tinchlikmi, bolam? Va, xudo, oyi. To'yni tezlashtirdingiz. Mana tezlashtirdim, nima qilishim kerak yana? Yana tezlashtirasan deysiz, lekin tushunib bo'lmaydi xotinzodiga boru. Bunaqa tez bo'lishini xayolimga keltirmaganman, bolam. Ha, qarindoshlarga nima deyman? Oyni boshida to'y deb aytamanmi? Nima deb o'ylashadi ular? Ona o'zi qancha qarindoshimiz bor? Chiqsa 20 ta 30 ta chiqar. Uni ustiga hozir kam kishilik to'y qilyapti hamma. Hech kim xafa bo'lmaydi. Siz anu mahalladagi Sattor aka-yu do'konchi Zubayda opalarni yetib o'tirmasangiz to'yga hammasi yaxshi bo'ladi. O'z bilas, uylanganimni iloch borcha hech kim bilish kerak emas. Ko'z tegadi. Munusiga muxlislarim bilasiz-ku, yig'lab yurishadi. Qanaqa muxlis? Seni muxlislaring allaqachon turmush qurib, tug'ib bo'lgan. Hozir ular TikTokmi, internetmi, ana shulardan ortmaydi. Seni ko'rarmidi? Lekin ko'z tegadi degan gapinga qo'shilaman, bolam. O, mana bu boshqa gap. Ano, o'zi romantik bo'laman deyman. Atirgullar bilan, rozalar bilan. Rozalar bilan, atirgullar bilan, chiroyli qilib. Ustoz. Ustoz, uzr. Haliga ano ovqatni tagini olovi qanaqa bo'lsin? Ziravorlarni qo'shish kerak ekan. Nima qiling? Nima qiling, ustoz? Qiladigan yig'ur. O'shanga tortlarni yeb, Eiffel minorasi tasavvur qilasizmi? Kofelar bilan taqo cho'tki bo'ladi-da. Ular bilan. Ano, pishgan bo'lish kerak edi, kuyib-qoyan bo'lish kerak emas dedi. Ustoz, tuzni nima qiling? Tuz solish kerak uni. Dimlash kerak-ku, mijozlar kutyapti. Uzr. Shuna qarab o'ring, ustoz. Nima xohlayapsan hayotimdan? Nima xohlayapsan? Tuzni ko'rib bering, hech bo'lmasa. O'zing tatib ko'rur. O'shanga. Hozir borma. Tezroq borasizmi? Ha, borma hozir. O'shanga demoqchi bo'lganim bor-ku. Bilmayman, balkim Italiyadadir, balkim. Lekin Yaponiyada bo'lsa ham mayli, zo'r bo'ladi sushi bilan. Ha? O'shanga shunaqa zo'r bo'lardi. Skit mi yapsın mı? Az gene skittim. Skit yapman mı gider? Bu narsa içmeyimiz mi? İçeğimiz var, içeğimiz. Ustaz! Ustaz! Ben yakarı. Hala ziyelinden muzlu yara kimli yap köyün? Gezli bulsun mu, gazsız bulsun mu? Gazli. Gazli, gazli bulsun, muzlu yara bulsun fakat. Avukat yanıp git yaptı. Uçur, uçur, tekini uçur. Anı minin git kadar yamuzlu yara bulsun, hop. Baptı, baptı. Gazli ya? Bırakın, bırakın. Az yüreklerimizden soğutu olamız muzlu yara. Çorini. Thank you.
Endi o'shanga qarang-da, agar misol uchun birga shirinli pishiradigan bo'lsa, qanaqa bo'larga shu taklifga nima deysiz? O'zi, nima deysiz o'shanga? Qarasiz? Barakalla, barakalla. Ha, bo'ldi, bo'ldi, Xo'p, bu bo'lmaydimi? Yo'q, menga yoqmadi. Bu narxi ham azgina. Yoki buni ko'r. Ana o'sha yermi? Kim bilan? Hali ham u bilan yuribdimi? O'sha bilan yuribdi. Nima deb o'ylaysan? Ilak tushib qolganmikan? Bilmadim. Hammayil qo'yver, nima qilsa ko'rmaydimi? Menga qara. Yur, kuzatilishi. Kere yur, to. Nima qilamiz, yur. Shoshma, shoshma. Yur, biroq bor ko'ring. Shoshmay, o'rto. Kere yo'q. Shoshma, kuzataylik. Sekin. Assalomu alaykum. Dobriy день. Assalomu alaykum. Что хотели? Чубар, тамаша хотели. Проходите. Albatta yuzga foydali narsalar ishlatish kerak. Mana bu yerda men sizga aytgan yuz tozalaydigan mahsulotlar sotiladi. Mana bu yerda ham bor ekan. Ha? Ha. Mana birsini qarang. Yangi chiqqanga o'xshaydi. Hech ham ishlatib ko'rmagan ekanman bunda. Mana qilib ko'radi. Ana. Bu yerni ko'ring. Oho. Mana, mana zo'r. Qarang. Yo'q, mana bunisi. Mana bunisi yaxshi. Mamam ya. Здравствуйте. Добро пожаловать. Здравствуйте. Что хотели? Bir o'rtog'imiz yo'qolib qolgandi. Shuni izlagani kirgandik. Balkim mana shu ayollar kosmetikasi orasida yo'qolib qolganmikan deyman a? Ha, shu ham. Yo'q, bunisi emas. Mabodo kablo istaydi yo'qmi? Я вас не понимаю. Ha. Mayli, ichkarida bo'lsa kerak. Девочка, как ваши дела? Нормально. У вас как? Я тоже нормально. Сейчас приду. Кову. Мана бу пудра ям, яхши пудра. Хош. Балким... Я маншлану орасы хоп кеткендер, а? Шерали достымыз. Шуларны орасам деймін, а? Ye, Shabnam xon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Haligi oyoq ostidagini ko'rsam bo'ladimi? Nimaga? Tinchlikmi o'zi? Haligi kablo ostidagida bir o'rtog'im qolib ketmadimikan deyman-a? Ozod, nima deyapsan? Nima? Yetar endi. Chegaradan o'tma, iltimos. Chegaradan o'tsam nima bo'ladi? Qayoqdagi bir qizni deb o'rtog'inga qo'l ko'tarasanmi? Ey, nima deyapsan? Ey, urushmaylik, iltimos. Ey, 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 ey. Iltimos. Nima qo'ssizlar? Nima qilganinglar bu? Sizlarga yarashmaydi. Axir o'rtog'sizlar-ku. Abdulla, ketdik. Qiz do'kondan qidiramiz. Bu nima qilganinglar? Men ketdim.
Bugün rosa çarçadım. Nega çarçadın? Temurning kelishiga hamma joylarni tayyorladim. Tezroq uyga yordamchi olmasak bo'lmaydi. Kecha bittasi bilan gaplashgandim. Kep qolish kerak. Sen bunaqa ishlarni qilib yurmagin. Kerak bo'lsa, ikkita yordamchi olgin. Pulini yaxshi to'laymiz. Sen o'zingni urintirma. Xo'p, jonim. Ha, aytgandek. Temur hali beri ishga chiqolmaydi. Haligi mehmonxonaga kim qarab turadi? Bilmadim. Bu haqda o'ylamadim. Men yagonani to'yini o'tkazib, mana bu Temur bekorchini ham bir nima qilib, ana bu balosidan qaytarishim kerak. Xavotir olmang. Bu yog'i Temur uyda bo'ladi. O'zim ko'z quloq bo'lib turaman. Yaxshi. Yagonani to'yini umuman o'ylab o'tirmang. Bitta zo'r organizator tanishim bor. Faqat pulini bersangiz, hammasini o'zlari tashkillashtirib berishadi. Ha. Aytgancha, Temur tuzalguncha o'rniga bir yigit bor. Aytgandim-ku, dugonamning ukasi. O'shani bir ko'rmaysizmi? Aytishcha, menejmentni juda yaxshi yurg'izar ekan. Keyin gaplashamiz bu haqda. Uyda hech kim yo'qmi? Yo'q. Yagona dugonalar bilan kelin ko'ylak ko'rgan ketdi. Unda juda ham yaxshi. Shabnam, yaxshimisan? Qara, seni pastda bir ayol so'rab keldi. Kim ekan? Qanaqa ayol? Tergovchi ayol ekan. Tushursan pastga. Bo'pti. Tergovchi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Shabnam? Rahmat. Siz kim bo'lasiz? Men tergovchi Dilafruz O'rinbayevnaman. O'tiring. Sizga bir ikkita savolim bor edi. Xo'sh, eshitaman. Men rahmatli Nozima haqida so'ragani keldim. Siz uni yaxshi tanirmidingiz? Uncha yaxshi tanimasdim. Bor yo'g'i 2-3 marta gaplashgandim. Lekin juda ham yaxshi qiz. U sizga biron sirin aytmaganmidi? Masalan, uydagilar haqida. Yigiti yoki unga kimdir tegajoqlik qilgani haqida.
Yo'q. Unaqa narsa haqida aytmadi. Juda ham samimiy, uyalchan qiz edi. Kam gap qiz edi. Birdan yo'q bo'lib qoldi. Uyda ham yo'q edi.